Agar telefon raqamingiz balansida mablag' tugasa, darhol to'lovni amalga oshiramiz. Ammo iste'molchi sifatida boshqa xizmatlarga ham o'z vaqtida to'lov qilamizmi? Doim ham emas, ayrim mushtumzo'rlar esa xizmat vazifasini olib borayotgan ishchilarga qo'l ko'tarishadi hatto. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida ham ana shunday ko'ngilsiz hodisa yuz berdi. Namangan suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati direktor o'rinbosari axborot xizmati rahbarining xabar berishicha, Namangan viloyati Uchqo'rg'on ichimlik suvidan 3 million so'mga yaqin qarzdor bo'lgan xususiy bog'chalardan birining egalari qarzini to'lashni talab qilib kelgan 2 nafar suv ta'minoti korxonasi xodimlarini ko'pchilik bo'lib do'pposlashadi. Tan jarohati olgan xodimlar bosh, bo'yin va qorin qismlarida og'riq bilan tuman tibbiyot birlashmasi tez yordam bo'limiga olib kelingan. Hozirda xodimlarning salomatligi shifokorlar nazoratida ekanligi aytilmoqda. Xususiy bog'chaga bordik, qarzdorlik bo'yicha 5 kun oldin talabnoma berganmiz. Bugun borib uzamiz deb borsak, mudirasi o qiz ekan bog'chaning boshlig'ini dedesini chaqirib, dedesi keldi, biz bilan hech kim zo'rlamasa, ayni vaqtda axborot so'zlab va so'kitishib, ikkinchi mashinada kelib, 4-ta bola keldimi, 5-ta ko'rdim, 2-tasini ushadim, qolganlarini ushlamadim, urib tep tashlashdi. Shu bo'ldi, buni haqini eslolmayman. Shu voqealar bo'ldi. Demak, foydalanilgan suvdan qarzini to'la deb bordik, ha. To'lashdan bosh tortdi. Bosh tortdi, ayni vaqtda so'kib xalqaro so'zlar bilan so'kib tashlashdi. Qiziq, iste'mol qilingan kommunal xizmatlar uchun to'lov amalga oshirilishi kerak emasmi? Hozirda holat huquq tartibot idoralariga ma'lum qilingan va ish nazoratga olingani aytilmoqda. Bu kun Xulker Ismoilova, Namangan.